Hammaga assalomu alaykum. Kanareyka ishqibozlari. Andijon soy qush bozoridamiz. Kanareyka rosa sayraydi ekan. Sizlarga ham ilindimi? Обзор ini qilamiz. Yaxshi kanareykalar bo'lsa, telefon nomerini olishga harakat qilamiz. Aka, mana shu kanareyka nechi pul ekan? 500 ming so'm. Kami bor ekan 500 ming so'm. Ular modasi mana. Bu bular modalari nechi pul bo'ladi? 250 dan kami bor. 250 ming so'mdan. Bularchi? Ular 400 mingdan. 400 ming so'mdan ekan. Uyda ham bormi ko'pmi? Pochta ham qilib bera olasiz, kelishib olsangiz. Bozorga olib chiqib telefon nomeri beramizmi yo'q? Telefon nomeri yo'q ekan, lekin akada mana shu ona rosa konkretniy ko'p tinmay sayraydi ekan mana shu gap. Nima, kanareyka akalar. Telefon nomeri yo'q ekan, misol olardik. Aka bozorini bersin. Kanareyka bozor avjida, mana shu hamma sezon keldi, mana bahor keldi. Bozorda odam ko'p, hamma kanareyka istaydi va oladi-da. Yaxshi kanareykalar chiqibdi bozorga. Mana xili bor ekan, kanareykani xillari bor ekan mana. Aka, narxlari nechi puldan ekan? 500 mingdan 1 milliongacha. 500 mingdan 1 milliongacha. Zoti har xil ekan, Izabellasi ham bor. Hammasidan bor ekan. Limon. Aka, bu akani telefon nomerini olishga harakat qilamiz. Mana mana tepadagilar nechi puldan aka? Bular 800 ming so'm. 800 ming so'mda. Bonachi, bular 300 ming so'm, 250 ming so'm. Bu oqlarichi? Bular 250 ming. 250 ming so'm. Moyam sizdanmi? Bollari, yoshlari? Bular 350 ming. Bular 350 ming so'mdan ekan akalar. Aka, telefon nomer beramizmi? Telefon nomeri yo'qmi? Telefon nomeri yo'q ekan. Lekin mana bozorda, mana shu joyda aka ko'p ko'raman, mana shu gap chiqadi. Kelib bemalol olsanglar bo'ladi. Andijon soy qush bozoridamiz akalar. Mana mana ham kanareykani xili bor ekan, har xil turidan bor ekan. Bu nechi pul ekan? 700 ming so'm. Zot qanaqa buni? Hakkada. Parodasi hakkada. Rangi ham chiroyli ekan buni. Antikvari chiroyli ekanda, sveti вообще bo'lakcha ekan. Chiroyli ekan. Bunisi-chi? Hoji aka? Bu ham aka. Bu ham 600 ming, 600 ming. 700 ming o'ziga qarab. Voy, Voy, chiroylilari bor ekan mana. Bular nechi puldan nechi pulgacha mana? Har xili. 600 ming so'mdan 400 ming so'mgacha. 600 mingdan 400 minggacha bor ekan mana. Ular jo'ri bollari. Bollari nechi pul bular? 150 ming. 150 ming so'mdan. Bular ham bitta nima bo'lsa sayrab boradi. Sayra Bular modalar. bular modalar nechi pul? Modalar 200 ming so'm. 200 ming so'mdan ekan mana. 200 ming so'mdan. Antikvar. O'ziga qarab. Bu narxlar o'ziga qarab narx navolar mana. Sayroviga qarab hammasi endi. Mana, voy, mashalloh. Voy, voy, voy. Eshitib maza qilinglar mana. Sayrovni xili bor ekan. Sayroviga qarab narx navosi belgilanadi. Oy, go'zal ekan mana shu ham. Nechi pul mana shu? 800 ming so'm. Pastda 800 ming so'm. Pastda Mo pastdagichi bu ham go'zal ekan. Bu ham shunaqami 800 mingmi? Telefon nomeringiz necha, Oshtaqa? 541 10 09. Nechilik? 90. 90lik 541 10 09. 1009. Xayrullo. Xayrullo aka. Aloqaga chiqa olasizlar. Aka, pochta ham qilib berasizmi Oshtaqa? Pochta ham qilib berilaverar ekan. Qanaqa desanglar, hamma turidan bor ekan. Bozorini bersin, savdoga baraka. Mana, akalar, bozor вообще maza bozor bo'lyapti.